kaynete gelin meselesi de. Kaynete gelin şahmat mevzuyla taşısa. Hmm. Gelin oğlunu tamamladı. Cüzdan aldık mesele bunu müsahara meselesi deydi. Ozi er xotin bo'lgandan keyin erni dadasiga xotini musohara ma'nosida qizi bo'ladi. Qayn erni kelinni onasi erga musohara ma'nosida ona bo'ladi, qaynana ona bo'ladi. Bular o'rtasida agar shahvat masalasi qo'zg'alsa, bir-birini quchoqlasa, o'psa, avratiga tikilsa, unda er-xotin o'rtasidagi taloq tushib qoladi. Abadiyan nikohlab bo'lmaydigan darajada. Ya'ni bu hozirgi odatga ko'ra, urfga ko'ra bir-biriga qarab, qo'l berib so'rashib, undan yelkasiga qoqib qo'yishligi bilan bu masalani shunaqa bo'ldi deya olmaymiz. Lekin bu masala ehtiyot bo'ladigan masala. Juda ham ehtiyot bo'ladigan masala. Qaynata qaynana kelin kuyovga, ya'ni ko'p yaqinlashavermaslik kerak. Bu savol ko'payib ketdi-da, boshqa joydan ham ko'p keldi. Juda xunuk ishlarni qilganlar ham bor. Rasvo bo'lib ketganlar ham bor oilada. O'shaning uchun shariat iffat saqlashga buyuradi. Emikdosh aka singil misol uchun ona har xilda bitta onani emishgan. Bir-biriga mahram bo'ladimi? Mahram hisoblanmaydi. Aka singil bo'ladi, emikdosh opa singil bo'ladi. Ma sabata fil rida'a sabata fil nasab degan qoida bor. Nasab bilan sobit bo'lgan qarindoshchilik emizish bilan ham sobit bo'ladi. Nima degani? Masalan, aka ukalar bitta onadan tug'ilgandek, bitta onani epsa, emsa, ular ham aka uka bo'lib qoladi. Qarindosh bo'lib qoladi. Qarindosh mahram degan. Nikoh bo'lmaydi bir-birining o'rtasida. Nikoh bu abadiy tuziladi. O'sha mavodo o'sha hajga borish kerak bo'lib qoladi. Mahramni olib kelaveradi. Satralatni o'rangan ayol kim oldi romansiz yurish mumkin? Erini qaynatasini oldida ham orqasiga o'rab yursa bo'laveradi. O'zini akalari, dadasi mahramlari oldida. Amaki tog'a. Amaki tog'a oldida ham. O'zi. Ha. Eri emas. Yo'q. Eri tomonidan faqat qaynatani oldida yurish mumkin. Erini ukasi jiyanlarni oldida ham. Ha, erini ukalari jiyanlarni oldida ham unaqa ochmaydi. Tomonidan. Meros masalasi bo'yicha bo'lmadi savol. Bo'lib oldik merosining. Alloh xayrli qilsin. Soat 11 bo'pti endi bizni. 11 bo'ptimi? Javobingizni berib yuborasizlar endi. Alloh xayrli qilsin. Mazza qildik bilan sizlar bilan ko'rishib, uski kurugini kengaytirib yubordik. İnşallah. Hatta rahmet. Hayırlı ki kemedi mi? O kişi. Ya bir şey hani topalan bakı vardı mı? İnşallah kılık kıldılar. Kaplar işte kaptır bulmadım. Korup durup bile miyim ki hazır? Kiyingi, kiyingi kuruk da kaplaşamız. Hayırlı ki kuda kalısı. Biz siz tarafımız. Kuda kalısı ındıramız. Xo'p, subhanaka Allohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اهدنا الى الحق والى الطريق المستقيم صلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته